Assalomu alaykum, hurmatli Alobat akademiyasining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda yana sarf darsini davom ettiramiz. Bugungi mavzuyimiz fe'lning turlari mujarrad va mazid to'g'risida bo'ladi. Darsimizni boshladik. Bismillahir rohmanir rohim. Arab tilida mujarrad va mazid atamalari mavjud bo'lib, ikkalasining ma'nosi mujarrad bu fe'lning asl o'zak harflar bilan kelishi va hech qanday zoida harfning bo'lmasligi ma'nosini bildiradi. Ya'ni mujarratda o'sha o'zak harflar keladi, hech qanday zoida harf ishtirok etmaydi. Ya'ni biz bundan avvalgi darslarda o'rgangandik zoida harflarni 10 ta ekanligini. O'sha 10 ta zoida harfning birontasi ham kelmaydi. Buni bilishlik uchun undan avvalgi darslarni tomosha qilishingiz maslahat beraman. Agar fe'lning tarkibida o'sha zoida harflarning birontasi bo'lsa yoki bir qanchasi bo'lsa, bunday fe'l mazid fe'l hisoblanadi. Demak, faqat o'zak harflardan tashkil topgan fe'l mujarrad, tarkibida zoida harflari bo'lgan fe'l esa mazid deyiladi. Fe'llar o'zak harflarining kelish soniga ko'ra ikki guruhga bo'linadi. Ya'ni agar fe'lning tarkibida 3 ta o'zak harf mavjud bo'lsa, bunday fe'llar sulosiy fe'llar deyiladi. Agar o'zak harflar 4 ta bo'lsa, bunday fe'llar ruboiy fe'llar deyiladi. Demak, yana bir marta takrorlaymiz. O'zak harflarning soni nechta bo'lishligiga ko'ra fe'llar ikkiga bo'linyapti. 3 o'zakli fe'llar sulosiy, 4 o'zakli fe'llar ruboiy deyiladi. O'zak harflar ishtirok etgan fe'l mujarrad, zoida harflar ishtirok etgan fe'l esa mazid deyiladi. Shunga ko'ra sulosiy va ruboiyni ikki xil shakli hosil bo'ladi. Sulosiy mujarradda faqat o'zak harflardan tashkil topgan 3 o'zak harfli fe'llar, sulosiy mazidda esa shu 3 o'zak harfli fe'llarga zoida harflar qo'shilgan fe'llar. Sulosiy mujarrad, ya'ni o'sha 3 o'zakli faqat o'zak harflardan tashkil topgan fe'llarning 6 xil vazni bor. Ularning birinchisi fa'ala yaf'ulu vazni. Bunda agar fe'lning o'tgan zamon shakli fa'ala vaznida bo'lsa, uning hozirgi kelasi zamon shaklidagi o'rta harakati u bo'lishligiga dalil. Buni hozir aytilayotgan vaqtda tushunmasligingiz mumkin, lekin yodlab qo'yish foydadan xoli emas, chunki kelgusi darslar davom etgani sayin siz nima ekanligini yana ham yaxshiroq tushunib borasiz. Misol uchun xoroja yahruju, bu vaznga misol. Demak, birinchi vazn fa'ala yaf'ulu. Ikkinchi vazn fa'ala shakli keladi-yu, bu safar o'rta harakat iga o'zgaradi. Yaf'ilu. Misoli jalasa yajlisu. Uchinchi vazn fa'ala yaf'ulu vazni. Yaf'alu vazni. Bunga misol fataha yaftahu. Demak, fe'llar fa'ala shaklida tursa, 3 xil holatga o'tadi. Hozir kelasi zamon shakli yoki u yoki e yoki a shakliga. Demak, fa'ala yaf'ulu, fa'ala yaf'ilu, fa'ala yaf'alu shakliga. 3ta o'zak shakl ketdi. Endi 4-chi o'zak shakliga qaytamiz. Fa'ala yaf'alu shakli, bunga misol o'laroq shariba yashrabuni misol keltiramiz. Keyingisida fa'ala yaf'ilu, bunga misol hasiba yahsibu fe'llarini olamiz. Demak, fa'ayn lom o'zak vaznda ayn barobari kasra bo'lsa, bunda hozir kelasi zamonga o'tganda ayn barobari yoki fatha bo'ladi yoki kasra bo'lishligiga dalil bo'ldi. Demak, ayn barobari a bo'lsa, fatha bo'lsa, fatha kasra domma bo'lishi mumkin. Ayn barobari kasra bo'lsa, fatha yoki kasra bo'ladi. Lekin ayn barobari domma bo'lsa, uning hozirgi kelasi zamon shaklidagi ayn barobari ham dommaligicha qoladi. Misol uchun fa'ula yaf'ulu.
Hazuna yahsuni misoli. Demak, ba'zilarni eslab qolishda oddiy narsaga e'tibor bering. Ayn barobari fatha bo'lsa, fatha kasra domma bo'ladi. Ayn barobari kasra bo'lsa, fatha yoki kasra bo'ladi. Ayn barobari domma bo'lsa esa faqat domma bo'ladi hozir kelasi zamon shakli. Mana bu silosiy mujarratning 6 vazni edi. Silosiy mazidda esa 12 vazn. Buni arab tilida bob deydi. 12 bob shakli bor. Buni shunchaki boblarni aytishlik bilan kifoyalanamiz. Boblarning har biriga alohida kelgusi darslarda batafsil to'xtalamiz. Demak, silosiy mazid birinchi bob. Buni birinchi bob demaymiz. Har bir kitobda har xil shaklda kelishi mumkin. Biz buni o'z nomi bilan yodlab qolamiz. Af'ala yaf'ilu vazni. Keyingisi fa'ala yufa'ilu vazni. Uchinchisi fa'ala yufa'ilu vazni. In fa'ala yanfa'ilu vazni. Ifta'ala yafta'ilu. If'alla yaf'allu vazni yoki bobi. Tafa'ala yatafa'alu bobi. Tafa'ala yatafa'alu bobi. Istaf'ala yastaf'ilu bobi. Yaf'a'ilu if'a'ala bobi. Yaf'avvilu if'avvala bobi. Yaf'allu if'alla bobi. Va mana shunday 12 bob o'z nihoyasiga yetadi. Demak, silosiy mujarratda 6 vazn, ya'ni 6 bob, silosiy mazidda esa 12 bob mavjud. Ana endi ruboiyga o'tamiz. Ruboiy mujarratda bitta bob bor, ya'ni bitta vazn bor. U ham bo'lsa yufa'alilu vazni. O'rni o'zgarib qolibdi-ku. Fa'alala yufa'alilu bobi. Bunga misol dahroja yudahriju. Ne misol qilib keltirishimiz mumkin. Ruboiy mazidda esa 3ta bob bor. Demak, ular tafa'alala yatafa'alalu bobi. Misol o'laroq tadahroja yatadahroju. Ikkinchi bob if'allala bobi yaf'allilu. Misol o'laroq ibran shaqo yabron shiqu. Keyingisi if'allala yaf'allilu bobi. Bu uchinchisi. Bunga misol o'laroq iqsha'ro yaqsha'iru misol qilib keltiriladi. Demak, yana bir marta aytamiz boshidan qayta. Mujarrad o'zak harflardan tashkil topgan fe'l, mazid tarkibida zoida harfi bo'lgan fe'l. Silosiy 3 o'zak harfdan tashkil topgan fe'l, silosiy mujarrad 3 o'zakli harfdan tashkil topgan fe'l, silosiy mazid 3 o'zak harfi bor va zoida harfi bor bo'lgan fe'l. Silosiy mujarradda 6 bob bor, silosiy mazidda 12 bob bor. Ruboiy 4 o'zakli fe'l, ruboiy mujarrad 4 o'zak harfdan tashkil topgan fe'l, bunda faqat bitta vazn bor. Ruboiy mazid 4 o'zak va bit va zoida harfdan tashkil topgan fe'l va bunda 3ta bob bor. Shunday qilib, bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Telegram orqali kuzatib borishni xohlaganlar uchun Telegramda Al Obod Akademiyasi arab tili kanali ochilgan. Qo'shilib qo'yishingiz mumkin. Agar video sizga manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va like tugmachasini bosishni unutmang, chunki bu narsani foydali deb topsangiz, boshqalarga ham shuni foydaliligini bildirishlik va YouTube algoritmlariga muvofiq videoni yana ham ko'proq tavsiya qilib, keng auditoriyaga yetib borish uchun xizmat qiladi. Ko'rishguncha xayr va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.